Aytadilarki, bir kun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilarida o'tirdik. O'tirganimizda u zot aytdilarki, nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasam, ya'ni Allohga qasamki, bir duo bor, o'sha duoni kim o'qisa, qaysi bir tashvishi bor, g'ami bor odam o'qisa, albatta Alloh taolo g'am tashvishini ketkazadi uni degandilar. Shu duoni aytish vaqtlari kelganda bir arobiy kirib keldi. Rasulullohdan masalalar so'rab ketdi. Shu bilan haligi gap cho'zilib ketdi. Hammamiz tarqab ketdik oldilaridan. Rasululloh ham unutdilar, ketdilar. O'shanda nima duo ekan u? Rasululloh nima duoni aytmoqchi bo'lgandilarki deb o'ylab o'tiribdi. Sa'd ibn Abi Waqqos aytadilarki, men bilaman uni davomini. Uni qissani davomini mendan eshitinglar dedilar. O'sha ish bo'lganda hamma tarqab ketgandan keyin Rasululloh turib uylariga ketganlarida orqalaridan ergashib bordim men dedilar. Orqalaridan ergashib borib chaqirdim. Chiqdilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Ya Rasululloh, ota-onam sizga fido bo'lsin. Masjidda shunaqa dedingiz. Bir duo o'rgataman, shu duoni kim aytsa, nima g'am tashvishi ketadi, albatta ketadi deb qasam ichib aytdingiz. Qaysi duo? Ha, u birodarim Zunnun.